Jingle bells, jingle bells. Ey, o'g'lim, bachkana bo'lma. Kamila, olivye salatdan boshqa ham salat bilasanmi? Mana bugun Yangi yil. Bilganda qandoq? Ha? E, hollatasanmi? Bir ko'raylikchi. Bo'ldi, tamom. Uni yeydigandan keyin Yana bosh qotdi. Bu Kamila Lolo, uning boshi yana baloda. Uni izla top. E, bizada eng muhimi kolbasa bor-ku. Jingle bells, jingle bells. Uyda shunday deb aytaman, hozir kelgan mehmonlar og'zi ulloq ochilib qoladi, 2027gacha yopilmaydi. O, o'zi man bilaydim, manda bir boshqacha bir talab borligini. San qo'riqlab tur buni. O soat qilishni yorib tashlayman. Ish qilib bu paketi ketib qolmaydi salatni ichiga. Bir soatda men qani? Suxar esimdan tushib ketibdi-ku. Oyijon, bayram dasturxonni bezab qo'ydi. Men sizlar ta'mini yeb ko'rib aytinglar qani? Ma qo'li shirin deyman-ku sizlar. Ha, ko'p maqtaverma. Lekin ular, Kamila, bir bayramona qilaylik. Yashillikmi archaga o'xshatish kerak-da. Sen ham solsang bo'lardi, kichmasa. Kolbasali. Nima kolbasa? Ha, mos.